Hello YouTube ahli, sizlar bilan Dragon Channel do'stlar. Bugungi videoyimizda FIFAda O'zbekistonni chempion qilamiz, do'stlar. Xo'p. Boshladik videoni. Harakat qilamiz chempion qilishga. Voy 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 voy, o'zimizga gol chiqardik-ku. Chichi. Olut. Xo'p, do'stlar, video cho'zilib ketmasligi uchun Ispaniya ikkita o'yin o'ynayman, o'tkazib yuboraman. Xo'p, bu degani ikkita o'yinni sizlarga ko'rsatmayman, chunki video cho'zilib ketishi mumkin. O'shaning uchun hozir o'chiraman, ikkita o'yindan keyin yana yoqaman. Xo'p, bo'ldi. Mana do'stlar, ikkita o'yinni o'tkazib yubordim. Hozir o'ynaymiz. Shunma? Qizishib ketdi yomon shoma shoninglar. Tomat, voy, ne bunga pas berasan? Shomur tomur ketdi. Voy, Doku Zaynab qildi. Shomur tomur mamma qoldi deydi, bilasizlarmi? Cho'loq. No offside. No offside do'stlar. No offside. 14-sekundda Sholmurodov tiqqandi, lekin вообще bo'ladi do'stlar. Chunki 14 o'ynaydi-ku Sholmurodov. Vau, zo'r pas berar ekansizlar deya. Nimaga? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Qipchoq ekan-ku. Zo'r ekan-ku, men bunga ko'tim ham tegani yo'q-ku. Ne? Hechmi? Ko'tim tegani yo'q hali bularga. Keyingi videoyimizda do'stlar, xo'p, qaysi davlatni chempion qiling, shuni kommentariy yozib ketsanglar, o'shani qilaman. Yana bizning ikkinchi gol. Qaysi davlatni qiling? O'sha yozib ketsanglar, o'sha davlatlarni qilib chiqaman. O'sha davlatlarni, mana masalan, Fransiya, Argentina, Kongo, Kolumbiya, Portugaliya, Braziliya, o'shalarni bittasini yozsanglar, o'shalarni qilib chiqaman. Xo'p, do'stlar, yana o'yin boshlandi, o'yinga qaytamiz. Bitta Yusuf bilan harakat qilib ko'ramizmi? Yusupov bilan gol tiqishga. Davay, nega yo'q? Nega yo'q? Nima qilibdi? Nima qilibdi? Ha? Varataga ber. Varataga ber. Varataga ber. Varataga ber. Kirmo. Lekin anaqa qilib gol tiqolmasa bu mana odam. Uy. Ay, qiyshiq, qaror. Yana men farq qilman. Shundoq qilaman deb qilsam, mana tegadi, to'g'rimi? Mani rejam bo'yicha ketdi shu, ishoninglar. Men shu narsani reja qildim. Yo, bu rejada yo'q edi, o'zi prosta qo'lim qichib qoldi-da. Mana men hozir reja yo'q edi, qilaman. Ko'rdinglar? Otakan yo'q olaymi? Baby doll. Xo'p, 4 minut o'tdi do'stlar. Bu tepaga chiqib ketdi. Tezroq o'yin tugasin. Bo'ldi. Uy, zo'r salladi. Aylanib yuraymi shu yerda? Dayvardan chalg'itaman. Bam. Uy, ko'rdimi? Xarosh. Bundoq qildimda, bundoq qilsam gol bo'ldi. As. Ya, bu pas berishni bilasizlar. Shunaqa pas berish. Ya, loqtor men deylar. Ha, do'stlar, aytgancha Alifuzi bilan Dragonchi 777 kanallari bor. Hop, 777 meniki. Alifuzi kanaliga, Dragonchi 777 kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar. Iltimos. Alif Alif UZB 20 000 ta obunachiga harakat qilyapti. Biza u 777, hozirda 51 ta obunachi, 100 taga harakat qilyapman deyman hozir. Iltimos, 100 ta layk yig'ib beringlar. Shunchalik qiyinmi? Tekin-ku ham, to'g'rimi? Ham tekin. Ham duo qilib qo'yaman desam. Da. Biron roziligi olasizlar. Shu yerdan shomat qilsa agar 100 ta layk yig'ib berasizlar. Bo'ldi. 100 ta layk. Erkakmisizlar? Bo'ldi. Man erkakchasi gapirdim. 100 ta layk yig'ib berasizlar tiqsa. Tiqilmaganda mayli. Anaqa qilmas edinglar. Yig'ib bermas edinglar. Mana tiqildi-ku. Voy, подкат berishmi? Ma подкат berish bo'lsa. Ukam, O'zbekiston ne bir подкат berish bo'cha agar. Ne? Ukam o'ynashni. Siydiraman, tushiraman deb siydirib yubordi. Короче de. Ne? Ha, o'ynashibdi, me. Voy, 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 voy. O'ynashmagan arbob bilan. Hozir yana kiraman. Do'stlar, biz endi Argentina bilan o'ynar ekanmiz. Argentinani yuta olamizmi, Xudo biladi. Lekin menimcha yuta olamiz. Yuta olamiz. Yaxshi o'ynashga harakat qilaman. Ja o'zi zo'r emasman. Akkauntim ham og'ir. Ja 1 yil oldin emas, 1 oy oldin anaqa 120 qilganman. 120 emas. Ha, 120 qilganman, o'chib ketgan. Hozir 114 o'chib ketgan, chunki kimdir o'chirib yuborgan, bilmayman. Bilmayman. Voy, voy, shu yerda zo'r vaziyat. Shu gol bo'lganda lekin men bilmasdim. Qanaqa tasavvur, qanaqasiga gol bo'lardi shu yomon вообще. Hozir bu-da manga pas berib qo'ydi. Eng qizig'i. Nanagli. Deydimi? Odam yo'q, demabdi. Lekin bilmayman, montajni qanaqa qilaman hozir. Sig'mayapti. Anaqa 15 minut bo'lishi kerak hozir. YouTube shunaqa qaror qilib qo'yibdi. 15 minutdan ko'p bu anaqa 15 minutdan ko'p video bo'lmasligi kerak deyapti YouTube, ha? Bitta gol tiqaylik. Me, voy, qanaqasiga urinib, qanaqasiga? Shu gol edi-ku. Boshing bilan tiqorsang bo'lardi-ku. Mana gol emas shu ham. Martinez. Ochuv joyiga qo'yasizlar mana. Ochuv men bosh bilan mana. Messi, Messi, Messi qaragansan ukam. Sizlar Realmi Barsa? Menga masalan Real. Chunki Real hozir oldin Ronaldo bo'lgan. Hozir lekin Ronaldo ketdi. Nimaga? Nimaga? Chunki jahon chempionatidan chiqib ketdi Ronaldo. Shu pasda gol bo'lsa lekin bilmadim. Qichqiq ekan-ku. Bitta ham gol tiqolmadim hozir. Penalti seriya bo'lib montajga sig'maydi. 15 minut bo'lishi kerak. Hozir 8 minut bo'ldi. Bilmayman, hozir sig'masa bilmayman. Bitta gol tiqaylik, Urunov, давай. Fayzullayev, давай. Давай mi? Давай, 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 давай. Давай. Давай Fayzullayev, bo'ldi. Xo'p, tezroq o'tkazib yuboramiz butlarni. Bo'ldi. Golni ko'rdinglar manimcha. Bo'ldi. U rahmat, Messi qaragansan. Shunisanmi qaragansan? Simulyatsiya qilyaptim. Ishonmanglar. Просто men просто подкат berib qo'ydim. Yana bitta mana shoma, shoma, shoma. Shoma Fayzullayev legenda. Bam! 9 ga qadadi shoma legenda. Shoma legenda. Ana. Ja 9 emas ekan-ku, tiqdi зато tiqdi. Hop, birinchi taym tugadi. Ikkinchi taymni ko'ramiz. Mana Argentina comeback qilishi mumkin, yana bilmayman. Qaranglar, bam qilsa aldanib ketyapti bular. Bu. Achchiq ekan. Shu yerdan solsam, layk bosasizlar. E, to'xta. Bu mana shu yerdan solsam, agar olsam, layk bosasizlar. Agar shu yerdan solsam, layk. Dau. Hozir yana harakat qilib ko'raman. Qilib ko'raman, давай, yana uy. Voy, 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 voy. Ha. Bam. Voy, Yusupov! Gol urardi hozir o'zingga, Yusupov. What is that, bro? Zo'r pas bo'ldi shu. Shu bilan agar gol urib ketsam, Wow. Kim tepdi? Qaysi oyoq shu tepdi shu? Qaysi dovdir aniq tepib boradi. Nima edi? Auntga. Da, Cherki deb borgan. Markazdan tepib otuvdi. Shtabmi, nimadir bo'lganda. Voy, shu yerdan zo'r pas bordi, ishoninglar. Ha, shunda ham hozir qancha bo'lyapti. Voy, Sholmurodov. Yo'q, ofsayd yo'q. Ofsayd yo'q. Ha, ham bor ekan. Shu lekin oxirgi o'yin, qaranglar. Yutaman hozir. 1-2. O'zimni raqib jamoamga berib qo'ydim. Qaranglar, podkat berib yuboraman. Ne? Taxt o'xshamadi. Mana. Mana. Voy, Messi, qaragan-ku bu. Aytdim, qaragan. Qaragan, Messi qaragan. Messi qaragan asosan. Ha, rostdan qarab ishonaylik. Bam! Bitta 3-golni tiqaylik. Tiqaylik. Yusupov, qiyshiqmisan? Hazil, O'zbekistonga bunday deb olmaydi. Podkat berib olaman, qarab turinglar. Zato oldim, zato oldim. Shu yerdan gol tiqishga, давай. Gol tiqa olmaymanmi? Shu yerdan yana 3-gol. Pas. Yo, bunga emas. Shu yerdan bitta-ya. Ya, bo'l. Yutdik. Yutdik. O'zbekistonni chempion qildi. Keyingi safar qaysi davlatni chempion qiling? Kommentariyaga yozib qoling. Like bilan obuna bosish esingizdan chiqmasin. Video tugadi.